Akademik Vosit Vohidov nomidagi Respublika ixtisoslashtirilgan xirurgiya ilmiy-amaliy tibbiyot markazi jamoasi bu yilda ham o'zlarining an'anasiga sodiq qolgan holda yangi tashxislash va davolash usullari hamda murakkab jarrohlik amaliyotlarini yo'lga qo'ymoqda. Yaqinda bu yerda yana bir texnologik murakkab operatsiya o'zlashtirildi. Soha tarixidan o'ziga xos o'rin egallaydigan mazkur yangi operatsiya tibbiyot fanlari doktori, mohir kardiojarroh Rustam Yorbekov rahbarligida yetuk mutaxassislar tomonidan muvaffaqiyatli o'tkazildi. Bu operatsiyaning o'ziga xosligi shundaki, qobirg'alar orasidagi kichik kesmalar orqali kirilib, bir vaqtning o'zida 3 ta amaliyot bajarildi. Bemorimizda aorta kanal shuntlash, aortal klapanini protezlash va aortaning ko'tariluvchi qismining sun'iy protez bilan almashtirish operatsiyasi ikkinchi qovurg'ani orasidan kichik kesma orqali 4 sm kesma orqali almashtirildi va aorta kanal shuntlash operatsiyasi 5-qovurg'ani orasidan chap tomonlama amalga oshirildi. Bunday noyob operatsiyalarda 3 ta operatsiyani birdaniga amalga oshirish butun dunyo miqyosida juda kamdan kam uchraydi. Hozir bemorimiz mana palataga o'tgan reanimatsiya bo'limidan, ahvollari qoniqarli. Kam invaziv usuldagi operatsiyadan keyin bemorning tiklanish jarayoni yaxshi kechayotganiga guvoh bo'ldik. Buni uning xatti-harakati ham tasdiqlab turardi. Bunday yangiliklar mazkur muassasada tez-tez kuzatiladi. Bu albatta o'z-o'zidan bo'layotgani yo'q. Ularning hammasi salohiyatli yosh kadrlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash va markaz moddiy texnik bazasini zamonaviy tibbiy uskunalar bilan to'ldirish borasidagi sa'y-harakatlar samarasidir. Markazga robot tizimi keltirilganiga hali ko'p bo'lmadi, ammo shunga qaramay, uning yordamida bajarilayotgan amaliyotlar ko'payib boryapti. O'tgan qisqa vaqt davomida robot ko'magida 40 dan ziyod murakkab operatsiyalar o'tkazilgani ham shundan dalolat beradi. Muassasada bo'lganimizda o'pka jarrohligi bo'limi boshlig'i Otabek Echonxo'jayevni robot yordamida galdagi bemorni operatsiya qilayotgani ustida uchratdik. Bemorimiz 66 yosh, Qoraqalpog'iston Amudaryo tomonidan kelganlar. Bemorimizda mana qorin parda bor. Qorin parda o'ng taraf yuqoriga chiqib ketgan. Buni relaksatsiya diafragma deydi. Shuni hisobiga jigar tepaga ko'tarilib ketib, o'pkasini siqib qo'ygan. Bu bemorga mana bugun robot tizimi yordamida plastika qilib diafragmasini pastga tushiramiz. Masofadan ishlash imkonini beradi. Bir, ikkinchidan mana bu obyektiv 3D qilib ko'rsatadi bizga. Juda ham yuqori aniqlikda ko'rsatadi va instrumentlar ichkarida xuddi odamning qo'lida, xirurg qo'lida ham bunaqa 360 gradusda ishlaydi. Robot tizimi yordamida bajarilgan operatsiyalarning afzalliklari ko'p. Eng asosiysi esa bemorning tez tiklanishidir. Ya'ni shu kunning o'zida oyoqqa turib ketadi. Umuman olganda Respublika ixtisoslashtirilgan xirurgiya ilmiy-amaliy tibbiyot markazi jamoasi tomonidan shu kabi zamonaviy jarrohlik amaliyotlari izchillik bilan o'zlashtirilyapti. Ushbu yangiliklar hududlarda ham yo'lga qo'yilayotgani ayniqsa e'tiborga molik. Aslida prezidentimiz rahbarligida tibbiyotni xalqimizga yanada yaqinlashtirish yo'nalishida olib borilayotgan sa'y-harakatdan ko'zlangan asosiy maqsad muddao ham shundan iboratdir.